2006mi? 2006, 2006, do'stlar, qaranglar. Bu safar men kuchliroq qaytganman. Donnoziki part 2. Donnoziki o'ynaymiz. Agar men yutadigan bo'lsa, ichidan bitta o'yinchoq beraman, bo'ladimi? Bitta imkoniyat. Don Don Ziki. Don Don Ziki. E, gap yo'q, yutdilar. Yutmasalar ham bo'lmasa, agar urib ham olib qo'yardilar. Don Don Ziki. O, bitta yutib qo'ydilar. Don Don Ziki. Nima qilamiz, aka, yutqizib qo'ydingiz. Xo'p, yana bitta imkoniyat. Instagramimizga obuna bo'lsangiz, hozir mana shu chupa-chups beraman. Qachon ulgurdingiz, aka? Mana shu telefon bitta qo'lda tat anja bola. Mana, aka, siz уже tezkorligingiz uchun bitta, bir ikkita, aka. Bo'ldi. Don Don Ziki. Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. 3 marta o'ynadi, to'rtinchisi yutdi. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Ishoninglar, уже rekord. Mana sizga anjali bo'ldi, to'ys. Mana shu tuxumchaligini beraman. Bo'ladimi? Tuxumchaligi. Iroda, mana sizga. Endi mana bu uchta ekansizlar, mana sizlarga. Men o'zimga va'da berdim, kuchli bo'lib qaytaman deb, lekin ketma-ket ham yutqizaman, sharmandagarchilik. Bitta mana shu jo'jachaligi qoldi. Mayli endi. Keyingi safar kuchli bo'lib qaytaman lekin.